Sizlar bilan yana Shahriddin. Biz 500 ta non yasamoqchi edik. Uni ikkinchi qismini boshlaymiz. Hozir obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Birinchi bizga kerak har doimgidek qishloq kerak. Qishloqni qayerdan izlashni bilaman. Qumli joyda qishloqlar ko'p bo'ladi. Deganimda aniq qishloq chiqdi, ko'rdinglar. Menga oziq-ovqat ham kerak. Men albatta non yemasligim kerak. Resurslar ham kerak bo'lishi mumkin, lekin unchalik emas. Har doim qishloqni yonrog'ida mana shunaqa narsa turadi. Quduq. Qishloqlar mana shu yerdan sug'ib keladimi demak? Oh, tamam. Mana bir somon kerak albatta. Boyagilarga birinchi qismidagi qishloqqa qaraganda kam ekan somon. Mana bormikan ko'ramiz endi. Nima bo'lishi kerak? Tushib ketdim. Men har bir qishloqqa borganimda ikkita uyimdan bo'lardi. Mana. Somon. Anchagina ko'p ekan. Yaxshi bo'ladi. Yetadimi yo'qmi buni ham. Lekin minora buzilganmi? Mana uni ham olamiz. Kirgan sinib qoldi. Qo'lda ham olsa bo'ladi. Piramida, xo'sh. Yana nima qilgan? Uzuq piramidami? Bunimi? Bunga kirmayman. O'lib qolishim aniq. Buzilgan piramida. Buzilgan piramida ko'rgan bo'lsanglar, izohlarda yozib qoldiringlar. Xo'sh, menga yana somon bormikan ko'ramiz. Yo'q bo'lsa, non yasashni boshlaymiz. Xo'sh. Somon yo'qmi? Bo'lishi kerak, lekin menimcha yo'q ekan demak. Bo'ldi, endi yasaymiz nonni. Hammadan olamiz. Stak qo'yamiz. Non yashaymiz. Nonimiz mana bo'ldi, tugadi. Non yashaymiz endi. 75 ta non bo'lar ekan bizda. Tezroq yasashimiz kerak. Uchinchi qismi umuman chiqmaslik kerak. O'zi ko'payib ketdi 500 ta nonda. 500 ta nonga juda ko'p. 3 ta qism, to'g'rimi? Xo'sh, bizda nechta bo'pti? Ko'raylikchi, 64. 2 stak ili mana ham bor. Xo'sh. Demak, bizda hozir hisoblab olaychi. O'zi matematikadan yaxshi emasman. Men hisoblab chiqdim. Qarasam 450 bitta bo'pti hisoblashim bo'yicha. Yana bizga 50 ta kerak. Qayerdan topamiz 50 tani endi? Bizga 50 ta juda zarur. Mayli. Deb biz yasolaylik. Xo'sh, bizga kerak. Xo'sh.
mayli. Lekin bu verstakka urishga emasdi. Bu somon bo'lsa, somonni olishga kerak bo'ladi bizga. Somon qayerda bor yana? Anta bitta somon bor ekan. Nima bu yerda? Sen qilgansan, sen. Baxga. Olamiz buni. Boshqa yo'qmi? Voy. Chiqib ketdi. Boshqa yo'q demak. Endi uylarni ko'rishimiz kerak. Qaysi uyda men sandiq bo'lishini bilaman. Menimcha ularni ko'rib chiqamiz endi. Yo'q, faqat tepasi anaqa belgi bo'lganda bo'ladi. Sizlarga ko'rmaydi lekin hozir manaqa belgi faqat kichkinaroq bo'lganda bo'ladi. Lekin yana ozginagina kerak bo'lyapti bizga. Qayerdan topishdi? Mayli o'g'it ekish kerak. Yo'q, bu yerda o'g'it. Kichkina hammasiniki. O'g'it yasasa bo'larmikan ko'raylikchi. Mana buni olamiz. O'g'it yo'qmi? Yo'q ekan. Yana 3 ta noyas oldik. Endi esa ovqat kerak bizga. Bitta cho'chqa bor ekan. Yomg'ir yog'yapti faqat. Bizada bor ekan. Endi esa bormayapmi ko'ramiz. Do'stlar, ketdik unda somonimizdan. Bizda o'zi nima? Voy. Nima bu? Bu bizda bormidi? Bizda yo'q edi menimcha. Voy, bizda bor ekan. O'zimizda yasashimiz kerak. Zombi bizi urib qolmasa bo'ldi. Biz galin qoldi. Do'stlar, bizning videomiz nihoyasiga yetdi menimcha. Biz 500 ta nonni почти 25 minutlarda bajardik. 500 ta nonni. Men Minecraftda yangi bo'lganim uchun shunaqa oson vazifalarni bajardim hozir. Biz yana video chiqaramiz. Iltimos obuna va like esingizdan chiqmasin. Xayr do'stlar, biz tugatamiz.